В прямом эфире, да, Влад Океан, мы в прямом эфире с вами. Овоз бор мы, овоз, азизлер, овоз эшитлепты мы, овоз бор мы? Эссиз гина я, эссиз гина, саккиз минти одам эди я. Шуны зор, зор прям ануля келет туды. Давайте-ка сиз маны анонима оп койды из маскам мы. Маскам сізге өте апты. Да. Маска на вас переходит, когда вы сюда смотрите. Вот так мне надо сделать, чтобы... Овоз бор. Все отлично, да. Біз ағалақ бермейміз. Да, Илдемос, пожалуйста, спасибо. Фанатлады Илдемос, Севим Реплей. Мобил Илдемосыге юкіле болды. Здрасте. Уай, болды, дашыңыздар, болды, кеттек. Севим Реплей мобил Илдемосыге керен, әртеге құлы-құлысы қора ниет сериалына ұшатты, томышақ режиссер мүмкен. О, Худо Джон, рекламача. Озырны озыда, Чұқор деген сериал кетті әпті, томышақ керенлер, 50-тадан ошық сериалдар ұшатты болады. Все. Сенчал капымы, Кырмызы ода. О, рекламатан. Давайте ки, бюджет қымат тұрады. Бюджет қымматли нәрсе болып кетті қазір. 7000 адамға бепул реклама қылыпсыз. Сынақ қылмайды. Вах, олан ки, Карасевден ұшатты болады. Кринлер, мен сорысымға кіріп, ұшты линк бор. Көрсілеріңізге, отсілеріңізге. Хоп, хоп, көрші. Қазір 2 хафта бепул. Кем платын? Хоп, хоп. Рахмас, алма бұл. Мұштары жонлар. Давай, удачи. А что, наглость не коргиям сис? Бемалол. Мана сторисом анунги крып, прямой эфиром ге. Бепул реклама чаны кылып. Коринглер деп. Давай, таки мас чыкама сиге карима. Ага. Давай. Хоп. Мас шуны кыз зор гапырю дадым. Энди кайерде тохтадым. Кайни яз иле. Кайсы джойды тохтады. Чтоб ма ушы гапымдан давам ети. Чунышым үчін, азизлер. Хаммейліге рахмат, миннат дарма. Шунчы адам яна қайтып келді. Ма ойладым, юқатып қоямызды. Так. Чо сказать? Так, әттің, әттің, қайерді тоқты дик? Қайсы жойдан, ұшы жойдан ман давам етіп кетім аф, Қырымны? Әрімге ұшын тәйірләшім керек. Әрімге ұшын тәйірләшім керек, білеман. Ərimdə həmən ərsə təyərlənginə, dəsturxonçilə qılınginə, salatçilə bor, oqqaçilə isıq. Samira, ədəngi oqqatlarını süzü bərsən, zor bolədi. Baxdı, həyot. Telefon boğandan keyin, boldı, xarəşo. Okey, значит, nəmə də məqçədim? Əgər abidə bolsa, əgər ayolını içədə cüdəyəm qob, negatif emosiyalar bolsa, negatif emosiya avvalan bor qaçan şəkillənədi? Qaçan ki, bizdə, biləsizmə, mənə bu kimidir yomon qorub yaşasak, kimdəndir xafə bolsa, kimdəndir arazləgən bolsa, mən kiçkinəligimdə ona mənə yaxşı qorumagən, mənə dədəm təşləb ketkən, mənə erim ikincisigə uyləngən, yox ki, erim xiyonat qılgən, mənə qaynanam yomon bolgən, misal üçün, mənə nisbətdən yomon bolgən, Мені қайнығы чимта, мәнге емон гапырген, ва-хо-кезо миллионты сабап болса, ана ұшанды сіз ұтырасыз ұныма қыласыз. Ман бечора гіна, ва маны шынаға қафа қылышген. Енді айтын чіз сіз өзізі, ма шынаға ман бечора деп яшыген із білін, еңгіл болады ма? Яни сізге яқшы болады ма, екі ұшы адамге емон болады ма бұнда? Йоқ. Сізге емон болады, лекін үнгемаз. Бітті зор притче барды, картошка хақыда. Мән бұны үджуді әм көп жөді әйті бергенмен, яна бір марта әйті мән. Бір инсан, бір кәттіроқ адамны алдығы келіп, ұстазны алдығы келіп, айтып ке, ұстаз, мән бір инсандан, дадамдан қафа болып яшей мән. Шунақы қафа мән ке, мәнге бұ қафа герчілігім хич тинч қойым әпті. Мән тұрса мән қайотым емін көрін әпті, йотса мән дойми тарзда дадамдан нафратланып яшей мән депті. Шында ұстазы айтқан ке, яқшы, сан қазір ертолығы кірасан, ұш ерді картошкалар бор. Ұшы картошкалардан бітті қоп беріпті қолығы, айтыпті ке, қанчы мана хар бітті картошканы ол, ұшы картошка санге хар бітті ұшы аламейін, даданге ниспаттан бұген ұшы фікірлерейіні ұшы картошкаге айтып, қопны ічіге солдыпті. Бұрмақал ұқайтып кеген айынчы оғыргені қоп білін, енді айтып ке, мана шу қопны орқайынды олып юресан. Орқайынды олып юресан, ва шу картошка білін йотысан, шу картошка білін чомылесан, шу картошканы ұмуман ечмейсан, ұ білін ішге борасан, келесан. Орадан үш хафта вақт ұтып,
Ул адам кайтып кепти. Кайтып кепти, вой дод, устоз, ман юралмейман, бу картошка шуннака сасияп да учырыган. Табики, укурлап кеткен, картошка сасы біламыз, қанағы қыды болышыны. Шуннақы йоқымсыз қыд, айтапты ке, қайерге кірмасам, аны хамма мандан қочы апты. Қайергедір борсам, утырсамам, хамма мандан қочы апты. Илтимос, ман, біза кетшіміз керек деп, қочып кетші апты. Ман ішіл олмай апман, ман яшы олмай апман, нема қып қойдейіз, ман бұ картошканы обюр олмай ман. Устоз айтыпты ке, ана шу картошка, сасыген картошканы, сан хозыр хайотты қанақалегіні көре апсан. Лекен саны ичиндеге, оша негатив эмоцияларин, яни негатив фикрларин, кемудыр ямон көріп, яшаген аразларин, гиналарин, хама-хама ямонликларин, учин ичинде ана шу сасыген, куртлаген, чырып кеткен картошкаге оқшайды депті. Тасавур қылин, чырып кеткен картошканы, сіз ғар күні қалбізді олып юрасыз. Оша білен еғатасыз, оша білен ұйғанасыз. Ва мана шунарсы хатто ке юзингізге ұрады. Біләсіз ма? Хатто ке юз рангингіз өзге ұрады. Кәсал боласыз. Албатты, біләсіз ма? Көп онкологиялар шындан. Жүдем көпчілік кәсаліклер, жылудкасы кәсал, башқа-башқа жөрлері кәсал. Айнан шынақы храни абиделерден. Абидесі бор, хамманы вот ямон көріп яшиды, мана шу ямонликлерін тәшіл алмайды, ва шу білен вот просто өзіге өзі зарар қылады. Кімге бұндан яқшы? Сізге бұнарсы яқшы емес. У адамге бұндан яман емес. У адам, сіз оны әсілі әпсіз мү? Әсілі әмі әпсіз мү? Сіз ұндан қафа мүсіз? Қафа масы мүсіз? Үнге бары бір. Үнге мұтылаққа бары бір. У мазы қылып, ұзын хайотыны яшы әпті. Лекен хайоттан азап чеке өткен, ұша сфақат сіз боласыз. Ичіңізді мана шу фікірлер бен юріш. Шун чеке. Борин, су алдыды өтірін. Яхшыла бітті тілғабат қылейін. Аятыл курсыны оқиын, Фатха сурасыны оқиын, дуай Фатха оқиын. Өтіп кеткен ұша пирларызге, өтіп кеткен баба, мамаларызге, яқын инсанларызны хаққыге дуа қылейінді. Яраткенге юзіланып етін. Құдайым, ман бүгін, мана шу су бойыге, табиат қойныге, сан чырғайлы қылып яраткен табиатынге ва еринге келдім. Мана шу ерге келіп, отырып, мана шу су бойыда сандан бір нәрсені ілтимас қыламын. Құдайым, мәнге тұғыры ел көрсет. Хайотымда мәнге халақт қылыйеткен, яшашымге халақт қылыйеткен эмоцияларымдан құтылышымге. Мәні яман фікірларымдан, ескі ұшы өтіп кеткен вақайларды кечірішім үчін, ұнытшым үчін, Яңгі хайот башлашым үчін, гдеті ұзымны кечірішім үчін, гдеті яна кемідір кечірішім үчін, менге ярдан бер, менге күч бер, менге мадад бер дейін. Өтірін, яқшылап Құданы қысқылей. Өт қысқылейін, шту сізіні Құда еште әпті. И айтын, ман тайорман, қамасыге тайорман, кечірішге ем, юрагімні отшге ем, юрагімні тазалашге ем тайорман. Фақат сандан ілтимас қыламан, менге ярдан бер дейін. Ва мана шу су бойыгды өтіріп, хамма ұшы инсанларге ниспаттан немалар бөген хайотыңызды бірма бір айтып, айтып, тош босен, тошке айтын, суге отын. Тошке айтын, суге отын. Суге откенді нема дейсіз. Мана шу тош, сан оғырсан. Ман дардымны санге айттым. Сан мана шу ерге оборып, шу ердіма саны ташиман суге. Су сандан шу дардымы юып кетсін. Ва мана шу юылган, мана дардым, мана негативларым су юылып кетсіну, ерге күч болып кірсін дейін. Яни сізнің негативіңіз табиатке зарар қылмасыдеге үчін, у ердеям яхшы ният қылын. Яхшы ният жүдеям мұхым. Чумылейн, үндан уйге кегенден кейін, яхшылап чумылейнді, сізнің мияңгізден, бошыңгізден, сочыларыңгізден, хамма яғыңгізден, ұшы хамма яманлекілер чықып кеткенді қыс қылын. Ва ұша ерде су бойды өтіріп, Өзіңізге, өзіңізге вада берейін, қасам үшін, ман башқа, еч қачон, мана шу яман, яман, мана бұ, мана бұ, мана бұ вақайларыны әсіләмейман. Мана бұ, мана бұ инсанларге ниспаттан гене сақыламейман. Ман бұларыны қамасын хозырақ шүйірді қойып ебордым. Манге башқа бұ керек емес. Ман мазы қылып, бұ сіз яшашын хоқлейман дейін. Құдаге юзіләнен, Аллах сіз білен, яраткен хар бірміз білен. Худо кимнидир сиздан кўпроқ яхши кўрмайди, мас. Яъни буни ким буни сиздан яхши кўпроқ ёки мани ёки яна кимнидир Аллоҳим из бириниларни яхши кўради деган фикр нотўғри. Яратган ҳар бир бандасини бир хил севади. Фақат муаммо ўзимизда. Биз уни севмаймиз.
Biz uni qachon sevamiz bilasizmi? Shartsiz. Shartsiz mehr bilan, chin qalbdan, toza qalb bilan. Ey Xudoyim, tozalayman qalbimni. Mani qalbimda faqat san yashashing kerak. Yaxshilik, mehr yashash kerak. Mani qalbim faqatgina chiroyli narsalarga ochiq bo'lish kerak. Mani qalbim ezgulikka ochish kerak va men san tomon o'sishga tayyorman. Men ruhan o'smoqchiman. Menga yordam ber. Menga qo'lingni ber va men shu to'g'ri yo'l ko'rsat. Men mana shu to'g'ri yo'l bilan ketishni xohlayman. Menga belgi ko'rsat, deng. Faqat chiroyli yashang. G'iybat qilmang. Odamlarni muhokama qilmang, odamlarni ayblamang. Siz bilmaysiz haqiqatni. Kimnidir bilib bilmay kiygan kiyimini ayblamang, kimnidir kiyitdam gapirgan gapini yoki qilgan ishini muhokama qilmang. Asubini qizlar o'tirib olib Instagramda kimnidir yozib, kimnidir ustidan bilasizmi qancha yomon negativ energiya o'zingizga olasiz? Qancha yomon bumerang. Nima bersiz, o'sha qaytib keladi. Siz Xudoni o'zingizdan uzoqlashtiryapsiz. Xudo kir qalbda yashamaydi. Xudo faqat pok qalblarda yashaydi. Qachonki qalbingizni poklasangiz, qalbingizni Alloh tomon yo'naltirsangiz va men qalbimni poklayapman. Men go'zalliklar tomon intilyapman. Men odamlarni muhokama qilmayman. Men odamlarni ayblamayman. Ayblamayman. Aynan. Ya'ni eringizni yoki kimnidir sizniki yomonlik qilgan odamni ayblamayman. Ularni o'zini haqiqati bor. Demak, ularni o'ziga xosligi bor. U demak, qayerda deb o'zini sababi bor deng. Lekin o'sha odamga nisbatan yomonlik ham tilamang. Maryam opa aytadilar. Qachonki siz kimgadir nisbatan yomonlik tilasangiz yoki kimnidir yomon ko'rsangiz, demak, siz o'sha odamga o'lim tilaysiz. Siz kimgadir tilaganingiz bu o'zingizga tilaganingizdir dedilar. Menga mana shu juda mushni inside bo'ldi o'sha kuni. Shuning uchun mana hozir mana 9600 ta odam ko'rayotgan bo'lsa, sizlarga ham shuni aytib, shu narsani aytmoqchiman. Qachonki siz kimgadir yomonlik tilasangiz yoki kimnidir yomon ko'rib yashasangiz, bilingki siz aynan shu narsani o'zingizga tilaysiz. Chunki Allohning qonuni bor. Koinotni yaratgan Allohimni, Allohim koinotni o'zining qonunlari asosida yaratgan. Qanaqa qonun? San qanday ishlasang, nima qilsang, xuddi shunda javob olasan. Siz mehr bilan yashang, mehr. Beminnat. Bilasizmi, shartsiz mehr. Siz qachonki insonga shunchaki shartsiz insonni sevishni o'rgansangiz, insonga shartsiz mehr ulashni o'rgansangiz, savob uchun emas, savob uchun qilmang yaxshilik, savob demang. Men shuni mehr bilan qilyapman. Mani qalbimda shunaqa ko'p mehr borki, men buni shunchalik mehr uchun qilyapman deng. Savob demang. Xudoni jannati uchun qilyapman demang. Xudoni ertaga menga berishi uchun demang. Shart bilan qo'ymang. Ya'ni siz qachonki agar shartli ishlashni boshlasangiz, hattoki sadaqa bergan misol uchun 10 ming so'm sadaqa pulingizni ham kimgadir bersangiz, aytsangizki, mana senga 10 ming so'm, ey Xudo, men sadaqa berdim deb qo'ysiz yoki Xudo yo'liga yoki deylikdan savob uchun desangiz agar shitatsi qiladi. Bu hisob to'g'ri, lekin bu qanday hisob? Bu sizni shartli ishlashingiz hisobi. Siz demak, har bitta ishda shart qo'yib ishlaysiz. Demak, eringizni ham xuddi shunaqa sevasiz. Erim men seni sevaman. Qani menga ham tez sev mani, sev. Menga sevishing kerak. Men shuning uchun seni sevyapman. Yoki nimadir ovqat pishirasiz, nega sen menga rahmat demading? Yoki qaynonangiz nimadir yaxshi tam ishini qilib qo'yasiz-da, meni yaxshiligimni bilmadi deysiz. Nega? Nega bunday qilasiz? Chunki shartli ishlaysiz. Shartli ishlaganingizda hech qachon chiroyli va munosib javob olmaysiz. Chunki bu hayotning qonuni. Shartsiz qilingan shartsiz berilgan mehr, shartsiz yaqilingan yaxshilik sizga o'sha odamdan kelmasa ham boshqa joydan qaytib-qaytib kelaveradi. Zunichkalar, zuzunichkalar. Jozibali ayol qachonki o'zini sevgan ayol. O'zidan mazza qiladigan ayol. Jabrdida ayol emas. O'zi tirib olib, men bechora deb balchig'ini ichida bitta ham rivojlanish uchun qadam tashlamaydi deb faqat noliydigan ayol jozibali ayol emas. Kimnidir rahmini keltiradigan ayol jozibali ayol emas.
kimgadir o'tirib olib dardini aytadigan ayol jozibali ayol emas. Sizni dardingiz bu sizniki. Sizni dardingiz bu sizni negativlaringiz va uni kimgadir aytishga sizni mutlaqo haqqingiz yo'q. Hattoki onangizga, hattoki yaqiningizga haqqingiz yo'q. Nega? Chunki siz shu bilan birgalikda birovni ustida o'zingizni axlatingizni ag'dargan bo'lasiz. Bu sizni darsingiz. Bundan siz o'zingiz shunchaki o'tirib men bundan qanday dars olay? Qayerda men to'g'ri ishlayapman? Nima qilsam men buni to'g'rilay olaman deng va tajriba deng. Ajrashsak, ajrashadigan ayollar oilasida qanaqadir deylik mushkul bo'lsa, oilasida qanaqadir notinchlik bo'ladigan bo'lsa, misol uchun hammasini tajriba deng. Alloh meni sinayapti yoki Alloh menga yomonlik tiladi deb o'ylamang. Alloh sizga hech qachon yomonlik tilamaydi. Alloh mehribon, o'zimiz aytamiz doim. Alloh mehribon, mehrdil deymiz va kechirguvchi zot. Shunday ekan, qaysidir ishingiz uchun hozir meni Alloh nakazat qiladi deb aytmang, tavba qiling. Shu joyingizda men tavba qildim, Xudoim, men bildim, men noto'g'ri ish qildim. Kerak bo'lsa o'sha odamdan uzr so'rang. Kimnidir ko'nglini ranjitgan bo'lsangiz, kimnidir ko'ngliga og'irlik qilgan bo'lsangiz, sizdan birog'iz telefon, SMS, Telegram, mingta sabab bor. Agar mendan o'tgan bo'lsa, men sendan shu zahoti yo'q uzr so'rayman deng. Siz bilasizmi qanaqa yengil yashashni boshlaysiz? Qachonki siz uzr so'rasangiz, kimdandir siz bilasizmi g'ururingizni o'ylamang. Kibr haqida o'ylamang. Bu kerak emas, bu hammasi o'tkinchi. Siz o'sish haqida o'ylang. Ruhan o'sasiz. Siz kechirim so'rashingiz kerak bo'lgan nechta odam bor? Hammasidan kechirim so'rang. Kim nechta odamni kechirishingiz kerak? Hammasini kechiring. Kechiring, yengil bo'lasiz. Qushdek yengil bo'lasiz. Hayotingizdan g'iybatni, hayotingizdan yomonliklarni, hayotingizdan birovlarni muhokama qilishni olib tashlang. Kerak emas. Haqiqati bor. O'sha insonni demak haqiqati bor va men shu narsani bilmayman. Xudo bilguvchi, Xudo ko'proq biladi deng. Lekin senga Xudo nakazani bersin, senga Xudo yomonlik bo'lsin demang. Demang, yomonlik tilamang. Ming yomon odam bo'lsin, ming la'natli bo'lsin, mayli. Mayli. O'ziga yarashasini oladi. Qachonki siz sizga nisbatan yomon muomala qilgan odamni darajasiga tushib, o'shanga qarab daraja o'shif ga qarab gapirsangizga bilingki siz o'sha darajaga tushasiz. Siz uji tepaga emas, siz uji Xudo tomon, rivojlanish tomon, ruhan o'sish tomon emas, siz pastga iblis yo'lini tanlagan bo'lasiz. Chunki bizni yo'ldan uradigan kim? Kim bizni yo'ldan uradi? Shayton. Shayton bizni ichimizga o'sha kibrni soladi, hasadni soladi, ichimizda yomonliklarni soladi. Har birimiz ichimizda shaytonimiz bor. Har birimiz dunyoda yagona zot ichida shaytoni bo'lmagan bu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bo'lganlar. Men bundan oldin Iso alayhissalomda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Chunki u kishini Bibi Maryam tug'ilganlar, u ruhdan tug'ilgan desa, menga kecha Termiziy domla bugun u kishi Toshkent shahar imom xatibi bo'ldilar aytgancha Maryam opamni tabriklayman, tabrikladim bugun. O'zlarini ham tabriklayman. Juda ham chiroyli bir bilimlari juda ham zo'r inson. Men so'radim, ayting-chi dedim domla, dunyoda ikkita odam shaytonsiz bo'lgan ekan. Shu biri Muhammad sallallohu alayhi va sallam, ikkinchisi Iso alayhi salom. Shu gap rostmi desam? Siz Iso alayhissalomni shaytonsiz deganingizga nima asos bor dedilar. Men aytdimki, chunki uni Bibi Maryam tug'ilganlar va u ruhdan tug'ilgan, ya'ni u insondan bo'lmagan deganimda aytdilarki, yo'q. Chunki Bibi Maryam ayol bo'lgani uchun ham uni ichidagi shaytoni odamni o'sha qoniga singan dedilar. Yagona zot bu Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Nima uchun? Chunki payg'ambarimizni 5 yoshlarida oyatul alam nashraq surasi nima uchun tutishganini masalan menimcha bilsangiz kerak. Aynan yuraklarini yorib, o'shandan yuraklarini olib, yuvib, shaytondan tozalab boshqatdan qo'yishgan ekan.
Shuning uchun yagona zot shaytonsiz bu payg'ambarimiz bo'lganlar. Qolgan hammamiz ichimizda shaytonimiz bor. Hammamizni shayton qarab turadi yo'ldan urish uchun. Mana shu ichimizdagi negativlarni ham shaytonga keragi bu. Nega? Chunki siz ishonchsiz yashashni boshlasangiz agar sizda ichingizda qancha ko'p yomonlik bo'lsa, siz shuncha xudoga shak keltirgan bo'lasiz. Shuncha xudoga ishonchingizni yo'qotgan bo'lasiz. Bu esa kimga yaxshi? Shaytonga. Xullas shunaqa, mayli, din masalalarga boshqa qaytmaymiz, lekin jozibali ayol shunchaki o'zidan mazza qiladigan, qalbi toza, pok, insonlarga shartsiz mehr berib yashaydigan, hammani, bilasizmi, hammani kuldirib, hammaga zavq ulashadigan ayol, jozibali ayol. O'sing. Ovoz o'chdi. Rostmi? Rostmi ovoz o'chgani? Yo'q, menimcha yo'q. Yaxshi. Siz eng muhimi rivojlanishdan to'xtamang. Rivojlaning. Chiroyli bo'lishdan qo'rqmang. Chiroyli bo'lish bu biz chiroyli, Alloh bizni chiroyli qilib yaratganmi? Chiroyli bo'lib yuring. O'zingizga aro bering, sochlaringizga qarang, chiroyli kiyining, o'zingizdan chiroyli bir ifor kelib tursin, mazza qilib yashang, o'zingizdan zavqlanasiz. Albatta ayollar ko'ylak kiying. Ko'ylak, yubka. Вот doimiy ayolligingizni his qiling. Kablukda yuring. Mayli mana bunaqa emas, bunaqasi ham emas. Mana shuncha bo'lsa ham shundan boshlang. Olib tashlang bugunni o'ziyoq garderobingizni tozalang. Tak, tishimlar atstavkaga. Bir muddat dam olib turinglar. Men ko'ylak kiyaman deng. Ko'ylak kiying. Chiroyli ko'ylaklar kiyib ishga boring. Kabukchalarda o'zingizga qaragan, sochlaringiz mazza prem nimadir qilingan. Boring kesib tashlang sochingizni, misol uchunda, bo'yab tashlang, rangini almashtiring. Chiroyli bo'lib bo'yanishni o'rganing. Zavqlaning o'zingizdan. O'zimizdan zavqlanish shunchaki o'zimizga bo'lgan katta ishonchdan boshlanadi. Katta ishonch esa shunchaki tashlangan qadamdan boshlanadi. Qachonki shunchaki yelkalarni orqaga qilib tekis chiroyli. Allohim, men bugungi kunimni chiroyli boshlayapman. Yaxshi niyat bilan bugungi kunimni boshlayapman. Menga faqat yaxshilarni berding va chiroyli qilib kuningizni boshlang. Qarabsizki, na g'ibat, na to'xmat, na yomonlar hech kim qolmaydi. Chunki siz qalbingiz qanday bo'lsa, xuddi shunaqa odamlarni o'zingizga magnitday tortasiz. Chunki biz oyna kabimiz. Oyna kabi qanaqa bo'lsak, xuddi shunaqa ularni o'zimizga tortamiz. Hayotingizda yomon odam bormi? Demak, qayerdadir o'zingiz bilan ishlashingiz kerak. Nega bu odam sizni hayotingizda bor? Demak, nimadir siz undan olishingiz kerak, dars bor yoki qayerdadir siz so'ramagan uzr bor. Kimdandir borib uzringizni so'rang, shu yomon odam hayotingizdan chiqib ketadi yoki shu yomon odam yaxshi bo'ladi. Yomon odam yo'q. Hammamiz yaxshimiz. Hammamiz yaxshimiz. Shunchaki o'zimizga xos kamchiligimiz bor va bir-birimizga to'g'ri kelmaydiganlarimiz bor. Kimdir bilan qaysidir ma'noda uchrashadi, keyinchalik ajrashib ketadi. Do'stlar, er-xotin va bu tabiiy va bu normal hol. Ya'ni er-xotin agar bir-birini chidolmay yashasa, bir-birini ko'rishga ko'zi bo'lmasa, yashamang. Chidamang, o'tiring, gaplashib oling, hayotimizni, oilamizni to'g'rilay olamizmi? Qura olamizmi? Boshqatdan munosabatimizni chiroyli qila olamizmi deb o'zingizga savol bering, er-xotin o'tirib olib. Agar ha degan javob kelsa, harakat qilib ko'ring. Erkaklar ham, ayol ham ikkalasi bir-biriga qadam tashlash kerak. Faqat ayol harakat qilsa-yu, erkakka farqi bo'lmasa, bunda ham oila bo'lmaydi. Lekin oilangizdan rohatlaning, zavqlaning, munosabatlaringizdan zavqlaning. Bilasizmi, agar eringizni yomon ko'rayotgan bo'lsangiz, ering sizga yoqmayotgan bo'lsangiz, bir muddat tanaffus oling. Bir muddat o'sha munosabatdan tanaffus olib, undan ko'ra bir oy, ikki oy alohida yashab turing. Bu ko'p paytda sizni aslida ichingizda bo'layotgan o'sha g'alayonlar, ichingizdagi bo'layotgan tushunmovchiliklarni ancha aniqlab beradi. Qanchalik bir-biringizga keraksiz, qanchalik bir-biringizsiz yasholmaysiz, hammasini tushunib olasiz. Balki eringiz keladi, bo'ldi, men hammasini tushundim deydi, o'tirib olib gaplashib olasizlar. Eng muhimi ayollar, nimani istashingizni o'zingiz bir aniqlab oling. Siz nimani xohlaysiz? Sizga nima kerak? Hayotingizdan maqsadingiz nima? Qayerga ketyapsiz?
Bugunni o'zi yo'q. O'tiring, maqsadingizni aniqlang. Hayotga bugunni o'zidan, mana bugun meni tomosha qilayotgan bo'lsangiz, bugunni o'zidan reja qo'ying. Men mana 1 oy ichida keyingi oy noyabrgacha, noyabr oxirigacha nimalarni qilishim kerak? Prям yozing plan. Va men qanaqa bo'lishni xohlayman? Toza qalbli, yaxshi niyatli, negativdan xoli inson bo'lishni xohlayman. Okey, bo'ling. Qo'lingizdan keladi, sizga hech kimning yordami kerak emas. Ko'p paytda biz o'ylaymizki, bizga psixolog kerak. Bizani negativimizni qutirish uchun yo'q, qutilishimiz uchun yo'q. Psixolog sizga yordam bera olmaydi, psixologning qo'lida volshebniy palochka yo'q. Siz faqatgina o'zingiz bilan ishlay olasiz. Qachonki siz o'zingiz bilan ishlashni o'rgansangiz, o'zingiz nimani xohlashini bilsangiz, agar qalbingiz nimani xohlashini tushunib olsangiz, o'shanda o'zingiz bilan to'g'ri ishlay olasiz. Yo'nalishni Men hozir berdim sizga. Kerak qolaversa, masalan, Azizapam bor, Mariyam opam bor, Parizod bor, yana Dilrabo bor, juda ham ko'p anglarimiz bor, mana Zebo degan psixolog bor ekan, juda ko'p psixolog qizlarimiz bor, ayollarimiz bor. O'rganing, o'qing, juda ko'p yaxshi narsalar yozyapti. Hammasi yaxshilikka da'vat qilyapti. Eng muhimi qayerdadir insight olasiz ichida. Bo'ldi, tushundim, men nimani xohlayotganimni deysiz. Eng muhimi ichingizda nimani xohlayotganingizni aniqlab oling. Hayotingizda kimnidir yomon ko'rib yashamang. Yomon ko'rib yashash bu o'ziga yomonlik tilash degani. Kimdir nimadir qilgan bo'lsa, menga qarang. Xudo bizni shuncha xatolarimizni kechiryapti. Xudoyim, shuncha biz unga nisbatan noshukurlik qilamiz. Aytingchi, siz misol uchun har kuni uyg'onganingizda, deylik-da, har kuni uyg'onganingizda mush sochingizdan tortib to'n oyog'ingizdagi tirnoqlaringizgacha rahmat aytasizmi? Hech. Masalan, menimcha, mush 10400 tani ichida bo'lsa agar bir 1% odam shuna qilsa kerak, lekin hamma emas. Biz hammamiz ko'p paytda oddiy narsalardan minnatdor bo'lishni unutamiz. Mana shu minnatdorlik tuyg'usini unutganimiz uchun ham faqat negativlarga o'ralashib yuraveramiz. Hayotni shunchaki minnatdorchilikdan boshlang. Qo'limiz, oyog'imiz ishlayapti. Travmatologiyada nechta odam yotibdi? Nechta odam hozirni o'zi travmatologiyaga kirib kelyapti, masalan. Travmatologiya, kardiologiyaga yoki tam boshqa shifoxonalarga Allohni o'zi asrasin, yaqinlarimizni, o'zimizni, hamma-hammani asrasin. Lekin nechta odam nechayna avariya bo'lyapti? Nechta odam yiqilib oyog'ini sindiryapti? Boshqa siz o'shalar qatorida emassiz-ku? Siz hozir sog'lomsiz, siz hozir o'tiribsiz, meni efirimni ko'ryapsiz, kim siz bilan gaplashyapman. Biz sog'lom insonmiz. Mana shu sog'lig'ingiz uchun ham minnatdor bo'lishga asos emasmi bu? Menimcha juda ham zo'r asos. Jozibali ayol minnatdor bo'lib yashaydigan ayol. Qachonki u o'zini har bir tanasini kletkasiga rahmat ayta oladigan, o'zini hayotiga, bolalachaqasiga, eriga, yaqinlariga hammasida duoda bo'ladigan va o'ziga nisbatan juda ham, bilasizmi, o'ziga nisbatan avvalambor, o'ziga nisbatan katta muhabbat bilan yaxshi yashaydigan ayol. Seving o'zingizni. Biz o'zimizni sevishimiz kerak. Qur'onda yozilgan Qur'oni Karimda yozilgan. Alloh bizga shu narsani aytgan. Zulm qilib yashamang. Biz o'zimizga zulm qilib yashash bizga gunoh. Mumkin emas. Zulm qilib yashaymiz qachon? Qachonki biz o'zimizga yoqmaydigan narsani chidab yashasak. Qachonki biz o'zimiz xohlamaydigan narsani qilishga majbur bo'lsak, ana shu bizga zulm. Qilayotgan ishingizdan rohat oling. Yashayotgan odamingizdan zavqlaning. O'sha eringizni yomon tomonini ko'rishni bas qilingda, pluslarini sanab chiqing. Nechta uni plusi bor? Qayer nimasi yaxshi o'sha odamni bordir? Pluslari bordir qaynanangizni, qaynatangizni, yaqinlaringizni. O'sha pluslarini sanab chiqing va o'sha pluslari uchun ham o'sha odamlarni hurmat qilishni boshlang. O'zingizga minnatdor bo'ling, qalbingizga minnatdor bo'ling, yaratganga nisbatan minnatdor bo'ling, hamma narsaga. Yerga nisbatan, suvga nisbatan, hattoki shunchaki suv borligi uchun, ichayotgan suvingiz uchun, cho'milayotgan paytingizda Xudo rahmat. Menga mana shu suvni hozir berayotganing uchun ham men sendan minnatdorman. Mendan shu suv hamma yomonlikni, hamma keraksiz narsalarni olib tashlasin deng va xuddi shunday bo'ladi. Sizga Xudo har qadamingizda, har bir yashayotgan holatingizda, har bir nafasingizda sizni sevishini isbotlayapti, lekin siz buni his qilmayapsiz. Nega?
Nega hattoki ichayotgan choyingizda xudoning mehri yo'qmi? Menimcha hattoki shunchaki o'tirib deylik o'sha issiqgina choyni sizga ofitsiant olib kelib berganida yoki uyingizda damlab ichayotgan yoki keliningiz damlasa yoki qizingiz damlab kelsa yoki o'zingiz damlab kelib shunday issiq choyni ichayotganingizda mana shu xudoning menga mehri deng. Nega? Chunki mana shu choy bo'lmasligi ham mumkin edi. Suv qurib qoldi, suv yo'q, choynik ishlamadi, gaz ishlamadi, elektr ishlamadi. Choy yo'q. Yo'q, men choy issiq ichgim kelyapti, lekin choy yo'q. Bo'lishi mumkinmi? Mumkin. 100% bo'lishi mumkin. Lekin sizni Xudo sevishini elementar narsalarda ko'rsatyapti-ku. Siz shu narsadan благодарны bo'ling. Mayda narsa. Choy. Buni olib qaraganda nimasiga mayinmi? Nimasi buni mehr deysiz? Bu katta mehr. Bu katta mehr. Mana shu issiq choyga zor bo'lgan millionlab insonlar dunyoda yashaydi. Ko'chada yashaydi. Men Germaniyada, Frankfurtda yurganimda ko'chada uysiz, ko'chada yotadigan, bugun bu yerda, ertaga bu yerda, indin bu yerda yashaydigan odamlarni kolyaskada o'zini ikkita ko'rpachasi bilan yurgan odamlarni ko'rganman. Ularda na yaqinlar bor, na ota-onasi bor, ularni na issiq noni bor, na issiq choyi bor, na uyi bor, hech narsasi yo'q. Hattoki o'shalar ham o'sha to'shagi uchun minnatdor. O'sha yeriga in ey Allohim rahmat senga mana shu yeringa menga joy ajratganing uchun deb ham yashayapti-ku. A siz issiq choy uchun nega rahmat aytishni bilmaysiz? Menimcha minnatdorchilik bu juda ham oson va juda ham elementar narsalarda bilinadi. Sizni Xudo sevishini juda ham mayda-mayda detallarda ko'rsatyapti. Suvingizda, mana shu yerda hattoki nafas olayotgan havoyingizda hamma narsada mehr bor. Hamma joyda mehr bor. Bizni hayotimiz mehrdan iborat. Agar bizni hayotimiz mehrdan iborat bo'lmaganda, hamma joy zulmat bo'lardi. Qop-qorong'u. Hamma joyni zulmat qoplagan, quyoshsiz, nursiz, sovuq, bir na gazi bor, na boshqasi bor, hech narsasiz bir shunaqa zamin bo'lib qolardik. Lekin Xudo bor ekanki, bizga shunaqa chiroyli mehrini ato etyapti. Yomg'ir desangiz yomg'ir, quyosh desangiz quyosh, yorug'lik, hamma narsa bor. Shunchaki minnatdor bo'lib yashaylik. Jozibali ayol chiroyli yashaydi. Jozibali ayol o'zidan zavqlanadi. Jozibali ayol o'zini sevadi. Jozibali ayol farzandlariga, yaqinlariga, hamma-hammaga shartsiz mehrini beradi. Farzandiga ham "Men seni yaxshi ko'ryapman, menga ham javob ber" demaydi. Eridan eriga ham hammaga shartsiz "Sevaman seni, sevaman" deb yashaydi. Sevib yashang azizlar. Sevib, sevilib yashang. Ishlang, rivojlaning, o'zingizni ustingizda ishlang. O'sing, ruhan o'sing, kuchaying, zo'r bo'ling, insonlarga to'g'ri yo'l ko'rsating, foydali bo'ling. Hattoki o'sha qaynanangizga hozir damlab kelgan issiq choyingiz ham sizni qanchalik foydali inson ekaningizdan dalolat. Hattoki o'sha eringizni bitta kiyimini, rubashkasini dazmollaganingizda ham qancha siz foydali inson ekaningizni o'zingizga isbotlayapsiz. Men foydaliman. Men yaqinlarim uchun foydaliman va mana shu meni eng katta baxtim deng. Har bitta qadamingizda minnatdor bo'ling. Mazza qilib yashang, zavqlaning. Va eng muhimi, o'zingizni birinchi o'ringa qo'yishni unutmang. Bu juda ham muhim. Qachonki biz o'zimizni birinchi o'ringa qo'yib, qo'yishni o'rgansak, bolalar emas, erimiz emas, hech kim emas. Ya'ni hayotingizda hozirgi holatda avvalambor yaratgan. Avvalambor yaratgan Alloh, ana undan keyin o'zingiz birinchi o'ringa o'tibsiz. Nega? Siz o'zingizni qachonki qabul qilsangiz, bu degani siz Alloh meni mana shunday yaratgan. Mana shunday holatda men o'zimni qabul qilyapman. Xudoim rahmat degan deyishni o'rganasiz. Odamlarni muhokama qilmang. Ayblamang. G'ibat qilmang, kerak emas. Eng muhimi kibrga berilmang. Odamlardan o'zingizni ustun bilmang. Qayerdadir men kimsan bo'lsam, men san bilan mashinaqa o'tirsam yoki san nimasan degan narsani qilmang.
Мен жақында өзім оғылымге сабылады ке, озгені қолды, мен түгетемен, ұжы кетішімем керек, суаттам өмбір бопты, яқшылар. Шыны үшін ұжы сәргені вақтымыздан ұжы сөй кетамыз. Нема да мақчыман, сабыладыге яқында айтыяппан, сабылад, кибірге берілмі оғылым. Boshqalarni o'zingdan ustun bilma dedim. Bu juda ham noto'g'ri. Voditel bo'ladimi, misol uchun uborchitsalar bo'ladimi, hammaga direktorga qanday munosabat qilayotgan bo'lsang, voditelga va o'sha farroshga bir xil munosabatda bo'l. Odamlarni tabaqaga bo'lma. Odamlarni hech qachon bu falonchi ekan, bu pismadonchi ekan deb bo'lma. Va sizga ham shuni aytaman. Odamlarni tabaqalashtirmang. Odamlarni katta kichikka bo'lmang, odamlarni boyu kambag'alga bo'lmang, odamlarni yaxshi yomonga, odamlarni rus yoki o'zbekka, odamlarni xristian yoki musulmonga bo'lmang. Hammamiz birmiz, hammamiz yaratganni eng go'zal anonimiz bizani juda go'zal qilib yaratgan, yaratganda har birimizni. Shunday ekan, biz har bir-birimizga darsimiz, har bir-birimizdan oladigan juda ham ko'p darslarimiz bor, o'rganadiganlarimiz bor. Farroshlar ham, direktorlar ham, boshqasi ham, mana siz qayerdir o'rtiga kelib qoldingizmi? Direktorga mulozamat bilan murojaat qilyapsiz-da, farroshga boshqacha murojaat qilyapsiz. Bu ham sizga imtihon aslida, shuni unutmang. Bu sizga imtihon, chunki siz odamlar bilan qanday munosabatda bo'layotgan bo'lsangiz, siz bilan xuddi shunaqa munosabatda bo'lishadi. Siz agar bunga bunaqa munosabatda qilayotgan bo'lsangiz, u farroshga juda ham past nazar bilan qarayotgan bo'lsangiz, agar bu degani ertaga sizga xuddi shunaqa munosabatda bo'lishadi. Demak, odamlar ham sizni tanlab sizga munosabat qilishadi. Bunaqa qilish noto'g'ri. Bir yaqinda bir inson haqida bir xabar eshitdim. Bir ayol, juda katta korporatsiyani xo'jayini edi. 40 yosh, bitta 5-etajli kvartirada yashar edi. Va shu ayol, bilasizmi, faqatgina mana ishxonaga kirib kelganida ham hech kimni mensimaydigan, undan hamma anu qiladigan, buchi gapirmay shunga deb noqilib qaraydigan, tipin san menga salom berishga haqli emassan degandek odamlarga nazar bilan qaraganida, o'sha faqatgina o'ziga xos tabaqalar bilan, o'ziga xos krug bilan, okruzheniya bilan yurganda, shu tipi mana okruzheniya, mana bular, men shular bilan odamman, a mana bular odam emas. Deb murojaat qilgan, munosabatda bo'lgan. Nima bo'ldi? Shu ayol avariya bo'lgan. Xudoning o'zi avvalambor astag'firulloh, astag'firulloh, bu hech qanaqa hozir men buni muhokama qilmayapman, boshqa men buni misol qilib aytayapman. Nima bo'ldi keyinchaligini men tushuntirish uchun. Va shu ayol avariya bo'ladi-yu, yotib qoladi. Yotib qoladi, pastelniy bo'lib, bilasizmi shu ayolga kim qarayapti? Oddiy farrosh ayol. 5 yildan beri oddiy o'sha u hech qachon mensimagan ayol farrosh 5 yildan beri uni to'shagida qarayapti. Unga garshok to'shagiga beradi, uni ovqatlantiradi, chunki u umuman yura olmaydigan holatda. U bilan progulkaga chiqadi, uni yotqizadi, uni turg'izadi, uni cho'miltiradi, tasavvur qiling qanchalik qiyinchilik. Hattoki mayli uni oyligini olayotgandir, boshqa bo'layotgandir, lekin nima bo'lganda ham kim unga qarayapti? O'sha ayolni kuni kimga qoldi? O'sha u mensimagan farroshga. Endi savol qani o'sha atrofidagi manaman deganlar? Qani, qaysi biri bor? Qaysi biri kelib unga to'shigiga garshok beribdi yoki qaysi biri uni cho'miltiribdi? Hech qaysi biri qilmaydi ham. Odamlarni tabaqaga bo'lish mana shunaqa katta aslida fojia. Odam uchun fojia, inson qalbi uchun fojia. Biz insonlarni qanchalik tabaqaga bo'lib tashlasak, bilingki, biz o'sha eng pastki tabaqaga yoki eng yomoniga ertaga muhtoj bo'ladimiz. Bizni Xudoning o'zi muhtoj qilib qo'yadi, zor qilib qo'yadi. Shuning uchun insonlarni tabaqalashtirmang. Rus, o'zbek, masalan, hozir oxirgi paytida siz russan, tam falon pismadon qilmang bunaqa. Xristianlarga ham hurmat bilan munosabatda bo'ling, chunki uni ham xudosi, ularni ham xudosi, bizni xudo aslida. Biz bitta xudo, nima farqi bor? Endi uni dini boshqacha, mayli uni kitobi boshqacha, uni payg'ambari boshqacha, lekin bizda boshqacha. Lekin nima bo'lganda ham hammamiz nima uchun yashayapmiz hayotda? Yaxshilik qilish uchun va hammamiz bir-birimizga darsimiz. Tajribamiz, har bir-birimizdan oladiganlarimiz bor, o'rganadiganlarimiz bor. Biz bir-birimizdan juda ham ko'p narsani o'rganishga o'zi aslida arif o'rganishimiz kerak. Shunday ekan, azizlar, jozibali ayol insonlarni
tabaqalashtirmaydi. Bo'lmaydi. Yaxshi yomonga, chiroyli xunikka, yoki boy kambag'alga. Shunday ekan, boyga qanday munosabatda bo'layotgan bo'lsangiz, kambag'alga ham xuddi shunaqa munosabatda bo'ling, bir xil. Boyga laganbardorlik qilyapman deb o'ylamang. Juda ham sun'iy va sezilarli darajada bir anu, nima desam ekan, противный holat bu. Bilasizmi, anu, bilasizmi, anaqa anu qilib turishadi-yu, shu qanaqadir boylarni oldiga kelib, bir o'zini ko'rsatmoqchi bo'ladi, shuni ko'rini deb qanchalik bechorasan degan keladi ichingda. Qilmang. Qanaqa bo'lsangiz shunaqa bo'ling. Oddiy bo'ling. Biz yaratganni bandalarimiz. Bugun tepada, ertaga pastda. Ertaga pastda, bugun tepada. Ana shunaqa hayotimiz ham o'zgarib boradi. Shunday ekan, yashayotgan kuningizdan minnatdor bo'ling. Boringizga minnatdor bo'ling. Eringizga hoziroq borib, bu busichkam. Mani nunuchichkam, tam ya ne znaю, eringizni nima deysiz, adasimi, jonimmi, tam yana nimadir, man sizni sevaman. Man sizni shunaqa yaxshi ko'raman, shunaqa yaxshi insonsiz, yaxshi ham siz borsiz, hayotimda borsiz, mani borlig'im dey. Quchoqlang, qattiq o'ping, astag'firulloh, nima bo'ldi senga desin. Mandan eshitganingizni aytmang, kerak emas, shunchaki deng. Shunchaki shu narsani sizga hoziroq aytkim keldi deng. Kim biladi ertagacha nima bo'ladi, to'g'rimi? Ertagacha hammamiz omonatimiz aslida. Shunday ekan, bolalaringizni ham quchoqlang. Seni sevaman, shuni bilib qo'y deng. Sen mani hayotimsan deng. Yaqin insonlaringizga mehr ulashing, chiroyli SMS yozing. Uzr so'raydiganlaringizdan uzr so'rang. Kechirish kerak bo'lganlarni kechirib oling. Ey xudoyoligining hayot shunaqa zo'r, men nima qilaman? O'zimni majburlab, o'zimni azob berib yashab. Men shunchaki mazza qilib yashashga loyiqman deng. Siz go'zal bo'lib yashashga loyiqsiz. Siz chiroyli bo'lib yashashga loyiqsiz. Siz o'sishga loyiqsiz. Siz o'rganishga loyiqsiz. Siz eng chiroylisiga, eng yaxshisiga, hammasiga loyiqsiz. O'zingizni loyiq deb biling. O'zingizga ehtiyot qilmang, o'zingizga nisbatan tejamang hech narsani. Men loyiqman deng, bo'ldi. Men loyiqman, eng yaxshisiga loyiqman deng va Xudoyimni o'zi, "Vo" dedi, "Mani bandam birdaniga loyiq ekanini bilibdi. Mani bandam qanchalik men uni katta mehr bilan yaratganimni his qilibdi. Loyiqsan. To'ppa to'g'ri loyiqsan. Men ham senga beryapman mana shu narsani" deydi va beradi. Loyiq bo'ling. Qachon? Qachonki qalban pok, toza, sof bo'lsangiz. Har biringizga rahmat. Minnatdorman. 9475 ta odam. Boya 10300 tagacha chiqdinglar, hozir 10400 ta ham bo'ldi. Har biringizga rahmat. Har biringizga vaqtingiz uchun, mani eshitganingiz uchun kattakon rahmat. Rozi bo'ling. Rozilikda gap ko'p. Agar siz rozi bo'lsangiz, ketkizgan trafikingizga, ketkizgan vaqtingizga rozi bo'lsangiz, bu menga halol bo'ladi. Men ham roziman. Sizga bergan hozir qancha gaplarim bo'lgan bo'lsa, qancha mana shu yerda to'plangan fikrlarim bo'lsa, hammasini bergan bo'lsam, roziman. Halol bo'lsin. Hammamizga eng muhimi yaxshilikka bo'lsin. Hammamizga eng muhimi hayotimiz, bilasizmi, barokatlarga to'lsin, nurlarga to'lsin, chiroyli bo'lsin. Hammasi minnatdor bo'lib yashaylik. Hammamiz bir-birimizga rahmat aytishdan charchamaylik. Rahmat har biringizga, boringiz uchun, borligingiz uchun, hayotda, hayotimda, Instagramda, hattoki Mark Zuckerbergga ham, Markmidi ismi, неважно kim, shu Instagramni ochganlarga ham, Instagramni yaratganlarga ham rahmat. Alloh rozi bo'lsin hammamizdan. Doim sog' bo'ling. Yaxshi ko'raman sizlarni. Osmon qadar sevaman. Maryam opa, men ham sizni yaxshi ko'raman. Mana shu yerda shuncha odam menga yozgan bo'lsa, sevaman deb. Men ham sizlarni sevaman. Har biringizni osmon qadar sevaman. Osmon qadar yaxshi ko'raman. Rahmat boringiz uchun, borligingiz uchun minnatdorman. Cheksiz. Rahmat.